Kelgan yengilliklarga bitta baho bermasanglar bo'lmaydi, akalar. Oppoq 5 kilolik diskamiz ko'chada нормальный qimmatga sotilyapti. Bizda вообще shokolad narxda do'konimizga kelgan har bittasiga bittalab e'tibor bersanglar, hamma xohlagan variantdan bor. Eng qizig'i, именно mana shu diskani savdosi zo'r bo'ladi deb juda ham ko'p olib kelib qo'yganmiz. Zakazlar bo'lsa, viloyatlarga kechga chiqarib beraveramiz. Bemalol telefon qilib ko'ringlar. Narxlari 235 dollarlar atrofi chiqadi, akalar. Mana buni idiga bitta baho beringlar. Hammasi 5 kilolik diskalar. Matvi desanglar matvi, 400 414, oppoq desanglar oppoq. Вид ini baho beringlar. 215 dollar, 225 dollar, 235 dollardan, akalar. Вообще zo'r narsalar. Mana bu assortimentga baho beringlar. Bizga kelgan yengilliklar bugungilar, akalar. Xudo xohlasa, ertaga ham juda ham katta assortiment chiqadi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, hammasini lentaga qo'yib o'tamiz. Lekin juda ham ideal, yaxshi narsalar kelgan. Kuzatib tursanglar, Telegram kanalida har bittasini narx navosini chiroyli qilib qo'yib o'tamiz, akalar. Mana спортивный 5 kilolik diska, Next 2 mashinasidan ichilgan, haqiqatdan yengil, Continental ideal ballonlar bilan turibdi, akalar. Turni turibdi, kimga qiziq bo'lsa kelaverasizlar. Cobalt GM originali, charm ballonlarni yaxshi holatda narxini chiqaramiz. Bu yerda Cobalt 14 Qo'qon, GM 15 Qo'qoni, Gentrani original GM Qo'qoni bor. Mabodo to'rtta to'rtta sotiladi.